Assalamu alaikum kanalımızdan hörmətli abunəçiləri. Kanalımıza xoş gəlibsiz. Bugünkü video roliqimizdə ən tələbkör 5 aktyor haqqında məlumat verəmiz və onları sizə təqdim etəmiz. Ən qızığı onlar oladığan qanalar ən çəmçəsini befarq qaldırmaydı. 5 təliknin birinci pagonasını Uluqbek Qadirov egərləgən. Uluqbek Qadirov ki ən amat kəltirgən film Telbədir. Uşbu aktyor bir rolü üçün 21-27 milyon geçə haq soraydı. Hozirgi kunda o'zbek kinosida juda ham kam namo bo'lib qolgan aktyor Alisher Uzoqovning gonorari 10-13 million so'mni tashkil etadi. Alisher Uzoqov bugungi filmlarning ahvolini qarang. Men bu yog'iga yilda bir marotaba film yarataman. Biroq rol ijro etmayman deya ta'kidlagan. 3 o'rinda esa Aziz Rajabov egallagan. Super kelinchak filmi orqali omad kulib boqqan ushbu aktyor bir film uchun gonorarga 10-13 milyon so'm so'raydi. O'zi ijro etgan rollari muxlislarning qalbidan joy egallashi va filmga muvaffaqiyat keltirishini ta'minlaydi desak mubolag'a bo'lmaymiz. 4 o'rinni aktyor, xonanda, rejissyor, prodyuser Jahongir Fozilxonov egallagan. Komik rollarni qotiradigan ushbu aktyor bir roli uchun 10 million so'mdan bo'lmagan pul so'raydi. Hozirgi kunlarda eng ko'p suratga tushayotgan ushbu aktyor Umid Iskandarov bo'lib, uning gonorari boshqalarnikidan kamroq bo'lganligi uchun shu kunlarda ko'zga ko'rinarli filmlarda ishtirok etmoqda. Umid Iskandarov bir roli uchun 5-8 milliondan haq talab etadi va ushbu aktyor bugungi 5 talikka yakun yasaydi. Eslatib o'tamiz, gonorar bu ish haqqi deganidir. Ushbu ma'lumotlar Mayday saytidan olingan. Xulosa tariqasida shuni ta'kidlab o'tishimiz mumkinki, ushbu professional aktyorlar tomonidan ishtirok o'ynalgan rollar filmning muvaffaqiyatli chiqishida o'z hissasini qo'shadi. Aktyorlarning gonorari esa rejissyor hamda prodyuserlarning so'rovnoma qilib, shuni natijasida o'rta bir xulosa chiqarilgan. Do'stlar, video roligimiz shu yerda o'z nihoyasiga yetadi. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa, like bilan baho bering va kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni aslo unutmang.